o'ylab charchab qoldik. Kelinglar qizlar, yaxshisi mazza qilib g'ibatlashamiz. Ey, qaragini. O'g'il bolamisan, g'ibat qilasan? Qizlar, kelinglar hasratlashamiz. Men ham doim xursand bo'lib yuraman. Kecha yo'lda ketayotib, bitta bola nima deydi menga? Yaxshi qiz metro qayoqda deydi. Xursand bo'lib ketdim. Gapotganigami? Yo'q, men ham kimdir shaharlik deb o'ylaganiga. Ama o'zi har doim xursand bo'lib yuraman, chunki meni uyimdagilar quyoshim deb atashadi. Quyoshim dedi-da, kechalari yo'qolib qolganingizdan keyin. Manaman, uydagilar uchun oyman. Ana, to'lin oymi? Ha, to'lin oy. O'sha to'lin oy, между прочим, qizlar, erga tegyapti. Ay, yo'q. Tepa kelmi? Yo'q. Men qaringiz, Salihani ko'rmaganmi? Nima? Ajrashganmi? Ajrashmagan. Anjel, unda qachon ajrashadi? Yo, umuman uylanmagan bola sevib uylanyapti, voy. Ama tushundim. Anjel, nima? Boyib ketdingmi? Qattan bilding. Erga tegyotganingni. Qizlar, hozirgi bolachi g'alati-g'alati gaplar gapirishyapti. Ularni aytishi bo'yicha yaxshi qizlar qolmabdi. Menga qiziq, sizlar kimga uylanyapsizlar? Yana nimamush? Qiz bola bitta gapdan qolish kerak ekan. Zamondan, hammadan qolgani muhim emas, asosiysi bitta gapdan qolish kerak ekan. Qo'plar nima ekan? Toshkentlik qizlar o'zini olar ekan. Ha, biz o'zimizni olmasak, bizani kim oladi? Qizlar, qizlar, zo'r gap bor. Yana nima ekan? Bizni qizlar qulog'imiz bilan sevarkanmiz. Bizni qulog'imiz bilan sevmay, anta fil kelib qulog'i bilan sevsinmi? Operator, shamol berib oling, mana shu qiz shu yerda uchib ketsin. Yo'q, bir xil odamlarning gapini eshitsa, men salarim qotib ketadi. Nimamish? Bolalar onasi o'pmagan qizga uylanamanmish. Barakalla, onasini o'pkisi kelmayapti, lekin sen uylanmasan. Assalomu alaykum, qadrli muxlislar, siz dugonalar shousini tomosha qilyapsiz. Ana endi, marhamat, tomosha qilasiz. Boks qizlar talqinida. Xush kelibsiz. Bugun siz unutilmas jangni guvohi bo'lasiz. Demak, men sizni ko'p kuttirmayman va jangchilarimizni chaqiraman. Chap tomonimda pistachi xotinlarni 63 fut puch pistalarini tekinga chaqib ketadigan Jamila opa. Bola kelib, soy bo'lib, soydagi to'lin hoy bo'lib. On tomonimda 3 karra jahon chempioni, 4 karra Osiyo chempioni hamda Jamila pana bizni tashiyman deb otgan Xushro'ya. Bugungi jangning asosiy qoidalarini tushuntirib o'taman. Tirnash, bejash va ayniqsa qarg'ash mumkin emas. Ana endi tezroq kelamiz. Bo'tta kim chiroyli ekanligini aniqlab olishimiz kerak. Boshladik. Som som sekin. Kasha. Som som sekin. Demak, bu yerda men chiroyli ekanman. Qarsaklar. Birinchi raund.
Azizlar, biz shunda yuqoringi kayfiyatda davom etamiz. Qizlar oq ot mingan shahzodani juda ham ko'p vaqt kutishda davom etishyapti. Demak, men mamnuniyat ila mana shu sahnamizga qizlarimizni taklif etaman. Qizlar jon! Qizlar jon! Oq ot mingan shahzoda borligiga ishonamizmi? Voy, men ishonaman. Yo. Eshak bor, eshakda. Ot yo'q. Ot yo'q. Demak, mana shu sahnamizga hozir oq ot mingan shahzoda borligini isbotlash uchun shahzoda o'zining oq otida tashrif buyurgan. Kutib olamiz, yaxshi gapiramiz, shirin so'zlaymiz. Chinarli. Qizlar ostidan ovqatdagi shahzoda bo'lsa, ana sevgi istirobidagi boru Kemalga o'xshasa. Voy, qizlar, agar Kemalga o'xshagan bo'lsa, Nehon xonim shotdi. Nehon, Nehon xonim, Nehon xonim, Nehon xonim. Nima? Nehon xonim, olg'a. Ashil, o'ylab ko'ramiz. Balki kerak emasdi. Nemat aka! Nemat aka! Kimni olib qo'ydingiz bu yoqqa? Yoqmadimi? Yo'q, ishlasam. Salom. Hozir Nemat aka aytdilar, oq otdagi shahzoda debsiz o'shami? Ha, men o'sha. Shahzodani qatga tashab keldingiz. Noto'g'ri gapirmang. Qizlar, asosiysi chiroy emas, qalb bilasizlarmi? Bu yerda aniq qalb. Chiroy emas, chiroy emas. Mana dugonam to'rayotdilar. Asosiy chiroy deb. Chiroy deganda nima tushuniladi? Mana men tushunaman. Siz esa menga o'xshamaysiz. O'xshamaysiz. Demak, chiroyli emassiz. Mana bu ham menga o'xshamaydi. Bu ham menga o'xshamaydi. Bu ham menga o'xshamaydi. Voy, qizlar. Bo'tga oynani kim qo'yib qo'ydi? Nehan, Nehan. Nehan, Nehan. Nehan, Nehan. Xaralari. Topli do'st. Salom. Salom. Xayr. Men institutda o'qiganman lekin. Voy, institutda o'qiganing bir tiymas taqa cho'chiydi. Qizlar, lekin u aniq ovqatdagi shahzodaga o'xshamaydi. Ovqatim bo'lmasa ham, oqmali bo'yim bor. Baliq bo'laymi? Dengiz bo'laymi? Mali bo'yim bir tiymas taqa cho'chib bilan. Savolingizni berib yo'qotib yuborish kerak bo'ladi. Kichkina kuchukchani saqlab qolish uchun xiyonat qilgan bo'larmidingiz yoki xiyonat qilmaslik uchun kuchukchani saqlab qolgan bo'larmidingiz? Kuchukchani saqlab qolgan bo'lar. To'g'ri javob. Topdi. Qanaqa topdi? Futbolchilar o'yin paytida o'yinga ahamiyat berishadimi yoki sochlarigami? Variantlar bormi? Ekranga qarang. Variantlar yo'q, o'zingiz o'ylang. O'zimdan kelib chiqqan holda aytaman. O'yinga. To'g'ri javob. Saruchoningga qora qopqa, qorachoningga sariq qopqa, saruchoningga qora qopqa, qorachoningga sariq qopqa. Demak, savol, maqolni davom ettiring. Bitta tovuqqa ham suv, ham don kerak. Ana
er ham kerak. Voy! Bor. Voy, nima deyman? Bor, gapir. Bo'lmaydi hozir. Men bu sochingizni sarig'i dazmolda sarg'aganmi yoki millirvaniyami? Turing joyingdan. Ey qizlar, hozir o'zim. Qo'rqinchli savol. To'ydan keyin kepka kiyib yurishga rozimisiz? To'ydan keyin sochimni oldirib tashlasam. To'g'ri javob. To'ydan keyin umuman kalla hisobda so'zlay olmayman. Qizlar hamma savolga to'g'ri javob berdi. Dillar yuboraps. Qo'rqaman men. Qo'rq. Anji. Hamma savolga javob berdi-da. Qizlar, hamma narsaga chidash mumkin. Ey! Odamlarning chochi ham bitta to'kilishi boshlasa, biriki ham bitta yon tomonidan to'kiladi. O'zi jonga tegdinglar-ku sizlar. Men sponsor bo'laman deb keluvdim ko'rsatuvingizga. Voy! Sizchi dunyolarni qutqarib olasiz hali. Yo'q. Chiroyingiz bilan. Opam, akam, akam. Mayli, ukam. Ukam, mayli, ukam. Bilasizmi? Ko'zlaringiz juda ham chiroyli ekan. Menga yoqdingiz. Oling mehmon choydan. Hali xayr deb choy damlashga shoshilib ketuvdim-de. Nima chiroy deysizlar xadi? Bizni prochim, agar ob etadigan bo'lsak, erkak kishi sal maymundan farq qilsa bo'ldi. A, bular ancha muncha farq qilarlar-ku erkak kishidan. Voy, yaramay qoldi. Qizlar, o'zichi zo'r yigit ekan. O'qigan. Eng muhimi qizlar, bizani pishkom yurmasin deb. Malibu sotib olgan. Malibu lishim sotdi. Haligacha chochdan xavotir olmang. Ektiramiz. Ektiramiz. Yaxshi. Ey, Jahongir aka, yaxshimisiz? Gap yo'q, sizni yaxshi kutib olishdi-yu, choylar damlab beribsizlar. Shiroy choy damlab berdi. Nima, siz damlab bermadingiz? Anjali ichib qo'ydi, bilaman. Yaxshi. Hammasi yaxshimi, Jahongir aka? Okey, men bu pelani olingda. Nargi masala bo'yicha gaplashamiz. Men o'ylab ko'raman. To'xtang. Yo, o'ylab ko'raman. Yo, okey, siz menga qarang. Siz mana, yaxshi gapirdim. Birdan bir imkoniyatim siz, men boshqa chiqmasa topa olmayman. Okey, buni ustimdan kulib tashadi-ku. Bunga qanaq qilib chidash mumkin? Iltimos, agar sizga yoqmagan bo'lsa, men jamoani butunlay almashtirib yuboraman. Yo'q, uzr. Telefonlashamiz, okey. Okey, to'xtang. Keyingi safar. To'xtang. Xayr. Ketdi. Stop. Kim menga tushuntirib beradi hozir bo'lgan narsani? Men tushuntirib beraman, nima deka? Mana shu oppoq Malibu bolani mana shu yerga olib qo'ying. Olib qo'yib qo'yma, hozir boraman. Stop. Siz emas, Dilnora olib kelsin. Yo'q, men olib kelaman. Malibu shahzodasi. Davom etamiz, qadrli muxlislar. Demak, navbatdagi sahna ko'rinishiga ham yetib keldik. Statistik ma'lumotlarga qaraganda, ayollar sevib ko'radigan ko'rsatuvlarning asosiy qismini bu g'iybat ko'rsatuvlar tashkil etar ekan. Marhamat, bu ko'rsatuvlarning eng olisi albatta Pust Gavariat ko'rsatuvi hisoblanadi. Pust Gavariat ko'rsatuvi bizning dugonalar show qizlari talqinida. Qo'yaver, gapirsin. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar.
bu koy gapirsin. To'g'ri aytganda qo'yaver gapirsin ko'rsatuvi. Va ko'rsatuvimizda bugun er so'rab murojaat qilgan Anjela ismli qizni taklif etganmiz. Alohida ta'kidlaymiz, Anjela nafaqat bizga, yana juda ham ko'p joylarga bu masalada murojaat qilgan. Hozir xatni o'qib beraman. Hurmatli qo'y gapirsin ko'rsatuvini ijodkorlar. Men yillab ishsizman. O'qishga ham kira olmaganman. Yoshim 27 da. Hali ham reputatsiya ushab turibman. Fitnesslikka qiziqaman. Hayotga yashash so'ngan. Ketvorgim keladi. Sizdan so'radimki, qo'l ostingizni chiroyli, o'qimishli, oilasiga mehribon, sog'lom, moliyaviy hamma narsasi bor, munosib shogirdlaringiz bo'lsa, turmush qurishga yordam bering. Demak, men studiyamizga Anjelani taklif etib qolaman. Marhamat Anjela, biz qani? Qani? Voy! Mana! Menga munosib yer mana. Yo'q, Anjela, men boshlovchiman. Anjela. Ha, boshlovchimisiz? Boshlovchiman, men sizga to'g'ri, biz bir-birimizga to'g'ri kelmaymiz, uzr. Ona tili o'qituvchisiman. O'tiring, ona tili o'qituvchisiz, o'tiring. Bilasizmi, Anjela? Men o'ylabman, qo'l ostingizda u bu shogirdingizni topibsiz. Yo'q, qo'l ostimda mana oyog'imdan boshqa narsa yo'q, Anjela. Bilasizmi, Anjela, xo'sh, demak, ona tili o'qituvchisiman deyapsiz. Mana bu xatoni ko'rib turibsizmi? Qancha xato? Men sizga o'qituvchiman dedim. Ona tilidan dars beraman dedim. Yaxshi o'qituvchiman deganim yo'q. Ha, yaxshi. Yaxshi. Nega shu holatga Anjela tushib qoldingiz? Balki bunga siz o'zingiz aybdorsiz. Bilasizmi, men pishir kuydirgan yaxshiman. Ha, pishirishga ham, kuydirishga ham? Pishirishga, lekin yengiltak qizlardan emasman. O'z xat mazmunidan ham bilinib turibdi, ancha yengilmasligingiz. Xudoga shukr. Haqiqat yengiltak emasligingizni qanday isbotlab bera olasiz? Vazmin bilan ont ichamanki, hattoki tarozi ham tasdiqlaydi. Azizlar, biz hozir ayollar bo'yicha vakila, xotirani mustahkamlash bo'yicha professor, psixolog Xonzoda Xajayevna borlar. Marhamat, Xonzoda Xajayevna, so'z sizga. Mana bizani ko'rsatuvimizga bokira, aqlli, esli, xushli qizimizga murojaat qilgan ekan, biz ularga yordam berishimiz kerak. Ismingiz nima edi o'zi? Anjela. Onam o'g'ilay qo'ygan. Siz shunchaki hayotdan zerikkansiz, Anjela. Sizga yordam berish maqsadida bitta hunar o'rgatsak bo'ladi. Voy, hunarim bormi? Chevarman. Ha, chevarsiz. Nima tikasiz? Men bu kallami yo men bitta qatiq yifitasizlarmi? Televideniyaga kim bo'lsa shuni o'rar ekanda, men sizga chevarman dedim, tikuvchiman deganim yo'q. Ha, uzr. Unda nima chevasiz? Nima deysiz, mana bizning mehmonimiz yana bu yerda ajoyib qo'shiqchi, ajoyib olis yulduzlarimizdan Safiya Soliyeva. Safiya Sozira, Safiya Soliyeva o'tiribdilar. Anjelochka, sizga bitta savol. Odam o'z baxti uchun o'zi harakat qilish kerak, kurashish kerak. Kurashganmisiz? Hey, kurashga ham borganman, foydasi yo'q. Bir nima qilib erga tegishga harakat qilmadingizmi? To'ylarda gulilardim. Xo'sh. Guldigonim bor. Ha. Maktabdachi? Maktabda birorta bilan gaplashganmisiz? Ha, endi maktab davrlarimda ota-onam hech qanaqa yigitlar gap otmasin deb o'tiradigan joy noqulay ekan bu. Chochimni 11 sinfgacha kelyap qo'yishgan. 11 sinfgacha kelgan, ha, tushunarli. Savolim yo'q. Azizlar, biz hozir studiyaga Anjelani eng yaqin dugonasi Zarina Karayevani taklif etib qolamiz. Marhamat. Zarina, keling. Xush kelgandik. Salom, yaxshimisizlar? Men Angelina o'rtog'i bo'laman. Men har doim bunga aytganman, erga tegish oson deb. Bir marta, ikki marta, uchinchi marta ko'rsatib berdim qanaqa erga tegish kerakligini. O'rgangani yo'q. Mana tarbiya. Kim bor edi dedim-da. 4-chi, 5-chi marta o'zim uchun erga tegib oldim. Hozir navbatni studiyadagi mehmonlarimizga beramiz. Aziz mehmonlar, marhamat, savolingiz. Sizni Anjela xonga bo'lgan savolingiz. Anjela, siz to'g'ri chiroylimansiz. Ozg'inmansiz. O'chirsin-e. Mana ayta qolayman, necha kilosiz hozir? Ha, 120 kg man. 120 kg.
Ben sizge yordam bergani keldim. Ben işte oturgelik 2 kilo 2 kilodan berseniz sizge faydası tegardı. Ya ovasını asırsa basın yetmeyin! Anjela, Anjela sizge iyi iş mükemez mıdırın? Basın. Megidat sus bakoca. Sizge iyi iş mükemez Anjela. Ama markamat koşuna, Anjela'nın yakın koşunasını stüdyamızda çakırıp kolamız. Selamun aleyküm. Gördüğün başladı. Xullas, Anjela juda ham yaxshi qiz o'zi. Bir ko'rishda o'g'ri deb ham o'ylamaysan. Voy, boshqa masala ko'rilyaptimi? Nodir oyog'i o'zi singa. Nodir. Nima masala ko'rilyapti o'zi o'tdi? Bo'ldi qir. Voy. Men ketib qolay, biz ko'chyapmiz. Ortiqcha gapirib qo'ydim. Ko'chib ketamiz. Yaxshi qarasa. Boring, boring, yaxshi boring. Yo, endi siz qayerga ketyapsiz? Endi o'tiring. Mana bizani yomonladingiz. O'tiring endi. Hammasiga javob bering. Mana hammani g'ibatlarni orqasidan kelib chiqayotgan ko'rinib turibdi. Menga qaramang, eshiting, tushunish kerak. Studiya tushuninglar. Anjela 11 sinfgacha kal yurgan. Bilasizmi, Anjela? Biz sizni bekorga uzr. Bekorga chaqirmadik. Marhamat, ekranga qarang. Marhamat. Men Anjelani bolaligimdan, maktab paytimdan yoqtiraman. U juda mard, dilidagi tilida qiz. O'zi ham ko'ngli ham oppoq. Hech qachon hech kimga podini bermasdi. Hazilkash, doim shapka kiyib yurardi. Men ko'p bora unga sevgi izhor qilgim kelgan, ammo jur'atim yetmagan. Men har doim unga munosib bo'lishga intilaman. Chunki u eng yaxshisiga arziydi. Anjela, men yaqin kunlarda yoningga boraman. Atigi 1 yil qoldi. 1 yil institutdagi kontrakt pulim stop olindi. Okay, yuzim aniq ko'rinmadimi? Yo'q, ko'rinmadi, xotiramay. Toshni ko'rinmadi? Toshni ko'rinmadi. Hozir orqada pedinst rasmi turibmidi? Ha, tanib oldim. Bu meni baxtim, topdim. Azizlar, siz bilan birgalikda o'lgunimizcha toki tirik yashaylik. Siz bilan birga bo'lgan Sanjar Malaxov. Rahmat, sog' bo'lasizlar. Bugun dugonalar show ko'rsatuvining shoh-shodon qizlari o'zlarining tayyorlagan hazillarini va kulgiga boy bo'lgan sahna ko'rinishlarini sizlarga havola etdi. Men esa mamnuniyat bilan mana shu qizlarimizni davramizga taklif etaman. Guldiroz qarsagil ostida albatta. Indiraxon. Tilnora. Xushroya. Intizor. Va albatta bizning yoqimtoyimiz Anjela. Mani ismim Anjelika. Necha marta aytishim kerak? Anjela emas, nima deka? Nega tushunmaysiz? To'liq qismim men aytaman. Bo'ldi, xo'p, o'zingizni bosing, bo'ldi, asabiylashmang, bo'ldi. Boshqa unaqa qilmayman. Anjela? Anjela dedim. Stop, va albatta boshlovchingiz Ne'mat. Sog' bo'ling.